Xabaringiz bor, jamoat transporti, ya'ni avtobus, metro yo'nalishli taksi xizmatidan foydalanganda yo'lovchilarning tibbiy niqob bilan birgalikda tibbiy qo'lqopda bo'lishi majburiyligi belgilandi. Ayni mavzu bugungi kunda ko'plab muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Afsuski, joylarda fuqarolarni infeksiyadan himoya qilish uchun tatbiq qilingan qo'lqoplar turli joylarga tashlab ketilmoqda. Muxbirimiz Toshkent metropolitenida ayni mavzuni o'rgandi. Virus tarqalishini oldini olish maqsadida endi jamoat transportida foydalanayotgan vaqtimizda tibbiy niqoblardan tashqari tibbiy qo'lqopda bo'lishimiz ham majburiy etib belgilandi. Albatta, bu odamlar salomatligini o'ylagan holda belgilangan tartib qoidalar edi. Lekin ming afsus, duch kelgan joylarga tibbiy qo'lqoplarni tashlab ketishmoqda. Natijada esa joylarda tibbiy qo'lqop uyumlari yuzaga kelyapti. Qo'lqoplarini tap tortmay duch kelgan joyga uloqtirib ketgan mas'uliyatsiz shaxslarga yurtdoshlarimizning aytar so'zi bor. Metroga tushib ko'ryapman, insonlar. Iltimos, insonlar, bu narsani musorga tashlab ketinglar, tashlasanglar, bo'lmasam ishlatinglar. Ishlatmasanglar, bunaqa hamma yonni urib tashlamanglar. Biz insonmiz axir. Mazgina madaniyat bo'lish kerak. Va shunchalik Pekinga tarqatishyaptimi bu qo'lqoplarni? Endi sal mas'uliyat sezish kerak deb odamlar. Yosh bola emas, ham kichkina bolalar qilsa yetasiz, ha. Yuqorida kattalar shuna metroncha tashlab ketishyapti. Shuncha bu yaxshi emas, endi o'zini sog'lig'ini hamma o'ylash kerak hozir. Kasal ko'p. Hamma o'zi uchun kurashish kerak, faqat o'zi uchun. Qachonki jamoat transporti yo'lovchilarida yuksak madaniyat shakllanmas ekan, qayerga qaramaylik shu kabi dilni xira qiluvchi yoqimsiz manzaraga duch kelaveramiz. Ko'p sonli yo'lovchi tashuvchi avtobuslardan foydalanayotganlarda ularga tibbiy qo'lqoplar tarqatilyapti. Lekin buni hamma joyga tashlash kerak degani emas, chunki o'zligiga ham zarar, atrofdagilarga ham zarar. Bu yuzasidan har bir bekatda, har bir metro bekatidan chiqqanda yoki avtobusdan tushganda maxsus chelaklar bor, o'sha chelaklarga tashlanishini so'raymiz. Achinarlisi, suratga olish jarayonida metro avtobuslarda umuman qo'lqop taqmagan yo'lovchilarga ham duch keldik. Ulardan buning sababini so'raganimizda esa: "Nega qo'lqop demasiz? Qo'lqopda? O'zi? Kiraverishda berishmadimi sizga qo'lqop? Yo'q, ahamiyat bermadim. Kechatga berishmadim, chunki bilmabman. Metroga kiraverishda kassada tibbiy qo'lqop tarqatilyapti. Nega tibbiy qo'lqop taqmasa ishlaymiz? Xabarim yo'q hozir. Qo'lqop taqmadinglar. Nega qo'lqop taqmagansiz? Ko'rib turganingizdek, alohida e'tibor qaratilishi kerak bo'lgan jihatlar bor. Aytib o'tilganidek, jamoat transportida tibbiy qo'lqop taqib yurish masalasi jamoatchilik e'tiborida bo'lmoqda. Albatta, himoya vositalaridan foydalanish inson salomatligini asrashga yordam beradi. Sog'liqni saqlash vazirining o'rinbosari Shohruh Shorahmedov ushbu masalaga munosabat bildirdi. Xabaringiz bor, bundan 1-2 kun oldin Toshkent shahar transport rahbariyati bir nechta takliflar bilan chiqdi. Shu jumladan albatta jamoaviy transportda shaxsiy himoya vositalaridan foydalanish masalasi. Bu shaxsiy himoya vosita deganimizda bu albatta maskalar, yuz niqoblari va qo'lqop. Aynan shu qo'lqop taqish masalasi aholining ayrim qatlamlarida har xil talqin qilinmoqda. Endi biz Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan shuni aytishimiz kerakki, bu shaxsiy himoya vositalarini taqishi bir o'zini talablari bor. Ayniqsa hozir pandemiya davrida mana ko'rtibizki, ko'p mamlakatlarda nima bo'lyapti? Ayrim mamlakatlarda favqulodda vaziyat yoki komendant soatlar kiritilmoqda. Bizda esa barcha ish faoliyatlar ruxsat berilgan. Faqat ijtimoiy masofa hamda shaxsiy himoya vositalarini taqib yurish kerak talab qilinmoqda. Endi yana shu transport masalasiga qaytadigan bo'lsak, mana bir misol keltirishimiz mumkin. 50-yinchi yillarda Amerika Qo'shma Shtatlarida o'sha maxsus xizmatlari qanchalik viruslar transportda tarqalishini o'rganmoqchi bo'lgan va shu foydali bakteriyalarni metroni ventilyatsiya tizimiga yuborib ko'rindiki, bir necha soatdan keyin barcha stansiyalarda shu mikroblar topilgan. Bu nimani dalolat qiladi? Jamoaviy transportda bakteriyalar yoki viruslar, o'sha zararli viruslar tarqalishi ehtimoli juda ko'p. Chunki mana bir inson olilik ko'chaga chiqib aylansa, u
hech kim bilan muloqot qilmasligi mumkin. Lekin jamoaviy transportda buni qilib bo'lmaydi. Chunki bitta avtobus oladigan bo'lsa, u yerda 40 tadan kamida passajir bo'ladi. Shuning uchun mana shu hozir koronavirus tarqalishi ehtimoli juda kuchli. Shuning uchun biz o'ylaymizki, transport vazirligi shu nazardan takliflarni chiqqan. Ikkinchidan gapiradigan bo'lsak, bu bir cho'ntakka uradigan talab emas. Chunki mana perchatkalar narxi, ayniqsa tsellofan perchatkalar narxi 50 so'mdan 100 so'mgacha. Aytadigan bo'lsak, bitta odamni davolash, bilasizlar, koronavirusni davolash bu butunlay davlat tomonidan qoplanmoqda. Bitta odamni o'sha 10 kun davolash 30 million, reanimatsiyalarda bo'ladigan bo'lsa 60 millionga so'mga ham chiqib ketishi mumkin. Yana bilasizlar, davlatimiz o'sha prezidentimizning taklifiga binoan eng qimmat dorilarni ham chet eldan olib keltirib, shuni hozir ishlatmoqdamiz va o'zining samarasini beryapti. Lekin hammaga ma'lum bir gap bor, sog'liqdan qimmatli narsasi yo'q. Shuning uchun buni odamlarni to'g'ri tushunishini xohlaymiz va iltimos qilamiz.